Yo'llarda xavfsiz harakatlanishning barcha qoidalari qatorida yuk tashish bo'yicha ham aniq tartib va me'yorlar belgilangan. Qoidalarning 160-bandiga ko'ra tashilayotgan yukning vazni va o'qlarga tushadigan og'irlik miqdorining taqsimlanishi qonunchilik hujjatlarida belgilangan va ishlab chiqargan korxona tomonidan ushbu transport vositasi uchun ko'rsatilgan miqdordan oshmasligi kerak. Haydovchi harakatni boshlashdan oldin yukning to'g'ri joylashganligiga va mahkamlanganligiga ishonch hosil qilishi, harakatlanish vaqtida esa yukning tushib ketmasligini va harakatlanishga xalaqit bermasligini ta'minlash maqsadida uning holatini kuzatib borishi kerakligi qoidalarning 161-bandida belgilab qo'yilgan. Qoidalarning 162-bandiga ko'ra quyidagi shartlarga amal qilinganda yuk tashishga yo'l qo'yiladi. Agar yuk haydovchiga tevarak atrof ko'rinishini cheklamasa, transport vositasini boshqarishni qiyinlashtirmasa va muvozanatini buzmasa, tashqi yoritish asboblari, gabarit fara chiroqlarini va yorug'lik qaytargichlarini, ro'yxatdan o'tkazilganlik davlat raqam belgilari va taniqlik belgilarini, shuningdek, qo'l bilan beriladigan ishoralarni ko'rishni to'smasa, avtotransport vositalarining ochiq yuk tashish platformalarida issiq asfalt, yirik gabaritli va og'ir yuklardan tashqari, qurilish materiallari, qishloq xo'jaligi mahsulotlari, sanoat va oziq-ovqat tovarlarini, shuningdek, to'kiladigan boshqa yuklarni tashishda yuk majburiy tartibda brezent yoki boshqa qalin material bilan yopilgan bo'lsa, shovqin solmasa, chang ko'tarmasa, yo'lni va atrof-muhitni iflos qilmasa, yengil avtomobilning tom qismiga o'rnatilgan yukxonasidagi yukning balandligi 1 metrdan va uzunligi avtomobilning gabaritidan 0,15 metr, ya'ni 50 santimetrdan oshmasa, maxsus moslamalar bilan mustahkamlangan holda velosipedlarni tashish bundan mustasno. Agar yukning joylashuvi va holati qayd etilgan talablarga javob bermasa, haydovchi yuqorida sanab o'tilgan qoidalar buzilishini bartaraf etish choralarini ko'rishi, buning iloji bo'lmasa, keyingi harakatlanishni to'xtatishi shart. Qoidalarning 163-bandiga ko'ra, transport vositasining gabaritlaridan oldi yoki orqa tomonga 1 metrdan, yon tomonga gabaritning chetki qismidan 0,4 metr, ya'ni 40 santimetrdan ortiq chiqib turgan yuk, katta o'lchamli yuk taniqlik belgisi bilan belgilanishi, sutkaning qorong'u vaqtida va yetarlicha ko'rinmaydigan sharoitda esa, bunga qo'shimcha ravishda oldi oq rangli chiroq yoki yorug'lik qaytargich, orqasi esa qizil rangli chiroq yoki yorug'lik qaytargich bilan belgilanishi kerak. Qoidalarning 164-bandiga ko'ra katta hajmli va og'ir vaznli hamda xavfli yuklarni tashishda gabarit o'lchamlari yukli yoki yuksiz holda, eni bo'yicha 2,155 metrdan, refrigeratorlar va izometrik kuzovlar uchun 2,16 metrdan va balandligi yo'l sathidan 4 metrdan, uzunligi yak avtotransport vositasi uchun 12 metrdan, yarim tirkamali va tirkamali avtopoyiz uchun 20 metrdan ortiq bo'lgan yoki yuki transport vositasining oldi va orqa nuqtasidan 2 metrdan ortiq chiqib turgan transport vositalarining harakatlanishi davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmati bilan kelishilishi shart. Avtobus va mikroavtobuslar tomiga yuk tashish uchun moslamalar o'rnatish hamda belgilanmagan joylarda yuk tashish taqiqlanadi. Transport vositasida xalqaro yuk tashish, transport vositalariga qo'yiladigan talablarga va O'zbekiston Respublikasi xalqaro shartnomalari hamda qonunchilik hujjatlarini hisobga olgan holda belgilangan tashish qoidalariga muvofiq amalga oshiriladi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 125.1-moddasining 1-qismiga ko'ra, yuk tashish qoidalarini buzish bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravari miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Mazkur moddaning 2-qismiga ko'ra, tegishli ruxsatnomasiz og'ir vaznli, yirik gabaritli, xavfli yuklarni tashish va yuk bilan yoki yuksiz holdagi gabarit o'lchamlari, shuningdek, umumiy haqiqiy vazni, o'qqa tushuvchi og'irligi belgilangan normalardan ortiq bo'lgan transport vositalarida yo'lga chiqish, xuddi shuningdek, ruxsatnomada ko'rsatilgan harakat yo'nalishidan chetga chiqish, qoralarga bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari miqdorida jarima solishga yoki transport vositasini boshqarish huquqidan 6 oygacha muddatga mahrum etishga, yuk tashish uchun mas'ul bo'lgan mansabdor shaxslarga esa bazaviy hisoblash miqdorining 15 baravari miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Yuk tashish bilan shug'ullanuvchi barcha haydovchilardan yo'llarda yuqorida keltirib o'tilgan talab va qoidalarga rioya etgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz.